Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Onlayn darslarimizni davom ettiramiz. Bugungi mavzuyimiz morfologiya, ot so'z turkumi. Morfologiya. Morfologiya so'zi Yunon tilidan, Grek tilidan olingan bo'lib, morfe shakl, logos so'z, ta'limot. Ya'ni morfologiya so'z shakllari haqidagi ta'limot degan ma'noni ifodalaydi. Tilshunoslikning ikki bo'limida so'z o'rganiladi. Demak, so'z tilshunoslikning leksikologiya va morfologiya bo'limlarida o'rganilar ekan. Buni qanday farqi bor? Leksikologiyada tilimizdagi so'zlarning atash, bosh, mustaqil, lug'aviy, leksik ma'nosi, ya'ni nima degani bu? Hayotiy ma'nosini o'rganamiz. Masalan, atirgul o'simlik. Kitob o'quv quroli. Marker o'quv quroli, o'quv markazi, bino. Biz bu so'zlarga ma'lum bir tartibda ma'no berishimiz uchun tilshunoslikdan voqif bo'lishimiz shart emas. Ya'ni leksikologiya so'zlarni hayotiy ma'nosini o'rganadi. Morfologiyada esa so'zlarning grammatik ma'nosini o'rganamiz. Ya'ni morfologiyada so'zlarga uni so'z turkumiga ajratamiz. Sintaktik tahlil qilamiz. O'ziga xos xususiyatlarini ko'rib chiqamiz. Masalan, kitob ot so'z turkumi. Birlikda, bosh kelishikda, gapda barcha sintaktik vazifalarni bajarib kela oladi va hokazo. Tushunyapsizmi? Demak, leksikologiyada so'zlarning hayotiy ma'nosini o'rganamiz, morfologiyada so'zlarning grammatik ma'nosini o'rganamiz. Grammatika esa to'r ma'noda ikkiga bo'linadi. Grammatika bu tilshunoslikning yuragi. Tilshunoslikning yuragini ikkita klapani bor. Uning bir bo'limi morfologiya deb nomlansa, ikkinchi bo'limi sintaksis deb nomlanadi. Bugun sizlar bilan aynan morfologiya bo'limi haqida gaplashamiz. Morfologiyaga kirish qism, ya'ni ot so'z turkumi haqida dastlabki ma'lumotlarni berishni boshlaymiz. Grammatika o'zi nima degani? Grammatika grekcha so'zdan olingan bo'lib, harf o'qish va yozish san'ati yoki harf degan ma'noni ifodalaydi. Grammatika atamasi tilning morfologik va sintaktik qurilishi va bu qurilishni o'rganadigan tilshunoslik bo'limi ma'nolarida qo'llaniladi. Ya'ni morfologiya va sintaksis bo'limlari grammatikani shakllantiradi. O'rganish uchun olingan turli narsa, voqea hodisalar yig'indisi bu to'plam. Istalgan so'zni, istalgan mavzudagi so'zni talaffuz qilishimiz bu to'plam. Masalan, kitob, kiyim, ruchka, ovqat, stol, idish, parta, parda va hokazo. Istalgan mavzudagi so'zlarni aytdim. Bu nima deyildi? Tilimizdagi barcha so'zlar bu to'plam. Ularni o'zaro o'xshash va boshqalardan farqli xususiyatlariga ko'ra ichki guruhlarga bo'lish bu tasnif deyiladi. Ya'ni qanday bo'ladi? Masalan, kitob, ruchka, daftar, marker bular o'quv qurollari. Kofta, yubka, shim bular kiyimlar. Tushunyapsizmi? Ya'ni ularning o'zaro mavzuiy jihatdan bir turga kirishi tasnif deyilar ekan. To'plam va tasnif tushunchasini ham o'rganib oldik. Ana endi sizlar bilan so'zlarni turkumlarga ajratish, ya'ni so'z turkumlari qachondan beri mavjud edi? Kimlar aynan so'z turkumlariga ajratdi? Shu haqida gaplashamiz. So'zlarni turkumlarga ajratish masalasi eng qadimgi davrlardan buyon olimlar diqqatini tortib keladi. Tilshunoslikni fan sifatida shakllantirgan hindlar, dastlab hindlar so'zlarni uchga bo'lishgan. Ya'ni bizga o'xshab 6 ta so'z turkumi bo'lmagan. Uchga bo'lishgan. Ular otlar, fe'llar va yordamchilar deb dastlabki bo'limlarga ajratishgan. Hindlarning tilshunoslik g'oyalari bilan oziqlangan arablar ham uchga bo'lib o'rganishgan. Ya'ni ular e'tibor beramiz, hindlar otlar, fe'llar, yordamchilar deb ajratgan edi. Ana endi arablar ismlar, fe'llar va yordamchilar deb ajratishyapti. Tushunyapsizmi? Demak, ism, fe'l, yordamchi deb arablar ajratdi so'z turkumlariga, otlar, fe'llar, yordamchilar deb hindlar ajratdi. Hind tilshunoslari fikrlari asosida Yunon grek olimlari, xususan Arastu, Aristotel ham so'zlarni uchga ajratdi. Ya'ni nomlar, fe'llar, yordamchilar deb ajratdi. Keyinchalik esa Yunonlar ana shu nomlar ichidan sifat, son, olmoshni chiqarib olishdi. Ya'ni kim ismlarga nima kirgan o'sha paytda ot, sifat, son, olmosh kirgan.
G'arb tushunosligida yunonlarning keyingi tasnifi keng tarqaldi. Ya'ni ular ot sifatsiz olmoshga bo'lishdi. G'arbga keng tarqaldi. Rus tushunoslari ana shu so'z turkumlarining ichiga ravishni kiritishdi. Demek ki ravishni kim kiritgan ekan? Ruslar. Mustaqil so'zlarni ot sifatsiz olmosh ravish va fe'lga ruslar ajratishdi. Aslida dastlabki to'r so'z turkumlarining barchasi nom. Masalan, narsaning nomi bu ot. Belgini nomi sifat. Miqdorning nomi son. Nomlar o'rnida almashinib keladigan so'z bu olmosh. Rus tushunoslari shuning uchun ularni bir umumiy nomosida, ya'ni ism bildiruvchi so'zlar nomi bilan birlashtirdilar. Biz qanday o'rgandik? Biz xuddi arablar kabi so'zlarni ism, fe'l, yordamchi deb o'rganganmiz. Bizning ajdodlarimiz ham qadimdan ot, sifat, son olmoshlarini birlashtirgan holatda ismlar nomi bilan o'rganib kelishgan. Bu so'z turkumlarining deyarli hammasi egalik, kelishi, ko'plik shakllari bilan o'zgaradi. Ya'ni nima uchun ism? Ismlarning eng muhim xususiyati shundaki, ular egalik, kelishik, ko'plik qo'shimchasini bemalol qabul qila oladi. Shuning uchun ham ism. Shuning uchun egalik, kelishik, ko'plik shakllari faqat otlargagina emas, balki sifat, son, olmosh, fe'l, harakat nomi, sifatdosh shakllari hamda taqlid so'zlarga tegishli. Demak, egalik, kelishik shakllari ana shu so'zlarni boshqa so'zlarga tobelantirib bog'lab keladi. Bu esa egalik va kelishik qo'shimchalari bilan o'zgarish xususiyatiga ega bo'lgan so'zlar ismlar atamasi ostida birlashtirish zarurligini ko'rsatadi. Demak, tilshunosligimizda ismlarga nima kiradi? Ot, sifat, son, olmosh. Bu so'z turkumlari haqida ma'lumotga egamiz. Ana endi harakat nomi, misol bilan aytib ketaman. Ertalab turish, yuz qo'lni yuvish kerak. Bu yerda harakat nomi qani? She'ish yoki yurmoq. Moq, she'ish, moq, mak qo'shimchalari harakat nomini hosil qiladi. Yoki sifatdosh ham ismga kiradi. O'qigan bola. O'qiyotgan bola. O'qiydigan bola. Har doim sifatdosh deganda ana shu 3ta birikmani eslab qolishimiz kerak. Ya'ni o'tgan zamonda gan, hozirgi zamonda ayotgan, yotgan, kelasi zamonda adigan va yidigan. Xo'p, taqlid so'zlar ikkiga bo'linardi taqlid so'zlar. Holatga taqlid, tovushga taqlid. Masalan, taq taq bu tovushga taqlid. Lampochka lip lip etdi bu holatga taqlid. Demak, taqlid so'zlar ham ismlarga kirar ekan. Demak, boshdan yodlaymiz. Ismlar deganda biz 7ta narsani tushunishimiz kerak ekan. Ot, sifat, son, olmosh, harakat nomi, sifatdosh, taqlid so'z. Tushunaligi? Ismlarning eng muhim xususiyati shuki, ular egalik, kelishik qo'shimchalari bilan o'zgara oladi. Istalgan ana shu 7ta birlikka egalik va kelishik qo'shimchalarini qo'sha olamiz. Ismlarning egalik va kelishik qo'shimchalari bilan o'zgarishi tilshunosligimizda turlanish deyiladi. Ya'ni turlangan so'zlar deganda nimani tushunarkanmiz? Ismlarni egalik kelishini olish. Masalan, kitobni chiroylisini sifat ham otlashib turib egalik kelishik qo'shimchasini olyapti. Ana endi sizlar bilan ismlarning munosabat shakllari haqida gaplashamiz. Ismlarning munosabat shakli nima? Ism asoslariga qo'shilib, ularni boshqa so'zlarga bog'lab kelish va gap bo'laklarini shakllantirishga xizmat qilgan uchun egalik, kelishik, man, mis, sizdir qo'shimchalarining ismlarning munosabat shakllari deb qabul qilamiz. Demak, ismlarning munosabat shakllariga nimalar kiradi? Egalik, kelishik va bog'lamalar kirar ekan. Ismlarni kesim sifatida shakllantiruvchi va ega bilan munosabatni ifodalovchi bog'lama. Ularga nima kiradi? Men talaba, man. Sen talaba, san. Biz talaba, mis. Siz talaba, siz. Ular talaba, dir va bo'lmoq, sanolmoq, hisoblamoq. Men talaba bo'laman. Men talaba hisoblanaman. Men talaba sanalaman. Demak, ismlarning munosabat shakllarini necha o'rinda qatnashgan degan savol tushsa, siz nimani olarkansiz? Egalik, kelishik va bog'lamalarni olar ekansiz. Xo'p, 3-chi turdagi qo'shimchalar bog'lamalar deyilar ekan. Ana endi so'zlarni turkumlarga qanday ajratamiz? Nimasiga ahamiyat beramiz? Bu ot, bu sifat, bu son deyishimiz uchun biz
Nimasini bilishimiz kerak? Shu haqida gaplashamiz. So'zlarni turkumlarga ajratish quyidagi xususiyatlarni inobatga oladi. Birinchisi, so'zlarning semantik, ya'ni ma'no bilan bog'liq xususiyatlari, ya'ni ma'nosi. Uning ma'nosi predmetni bildirsa ot so'z turkumi. So'zning ma'nosi belgini bildirsa sifat so'z turkumi. So'zning ma'nosi sonni bildirsa, raqamni bildirsa, miqdorni bildirsa son so'z turkumi. Xuddi shunday. So'zlarning morfologik xususiyatlari, ya'ni o'ziga xos yasalish xususiyati, o'ziga xos qo'shimchalari, o'ziga xos grammatik vazifalari, morfologik xususiyatlariga qarab turib so'z turkumlariga ajratamiz. Keyingisi sintaktik vazifalar va to'rtinchisi so'zlarning yasalishi bilan bog'liq xususiyatlar. Masalan, li so'zi vaqtli so'zdan tashqari har doim sifat yasaydi. Chiroy chiroyli. Gul gulli. Suv suvli. Ha? Bitta vaqtli so'z mustasno, u ravish so'z turkumi, qolgan barcha holatlarda 100% li qo'shimchasi sifat so'z turkumini hosil qiladi. Biz shu so'zni sifat ekanligini qayerdan bildik? Ya'ni yasalishi bilan bog'liq jihatdan bildik. Biz bilamizki, li bilan har doim sifat so'z turkumidagi so'z yasaladi. Ana endi bizda nechta so'z turkumi bor hozir? So'zlarning so'rog'i qanday umlashgan ma'noni ifodalashiga ko'ra guruhlarga bo'lish bu so'z turkumi deyiladi. So'z turkumlari ma'nosi va vazifasiga ko'ra uchga bo'linadi. O'zbek tilshunosligida 3ta so'z turkumi bor. Ya'ni birinchisi mustaqil so'zlar, ikkinchisi oraliqdagi so'zlar, uchinchisi yordamchi so'zlar. Sizga savol berishsa, nechta so'z turkumi bor? Biz baralla 6ta deb javob beramiz, to'g'rimi? Lekin aslida o'zbek tilshunosligida nechta so'z turkumi bor? 3ta so'z turkumi bor. Mustaqil so'zlar, oraliqdagi so'zlar va yordamchi so'zlar. Mustaqil so'zlarga nimalar kiradi? Ot, sifat, son, olmosh, ravish, fe'l kiradi. Oraliqdagi so'zlarga nima kiradi? Undov so'z, madal so'z va taqlid so'z kiradi. Yordamchi so'zlarga nimalar kiradi? Bog'lovchi, ko'makchi, yuklama. Ana shu 12ta birlik umumiy morfologiyani tashkil etadi. Morfologiya ana shu 12ta so'z turkumlaridan iborat. O'zi umumiy 3ta so'z turkumi orasiga bo'lsak 12ta tushuncha hosil bo'ladi. Bugun sizlar bilan aynan birinchisi ot haqida gaplashamiz. Atash ma'nosiga ega bo'lgan, ma'lum bir so'roqqa javob bo'ladigan, gapda biror sintaktik vazifa bajara oladigan so'zlar mustaqil so'zlar deyilar ekan. Xo'p, atash ma'nosiga ega bo'lmagan, ma'lum bir so'roqqa javob bo'la olmaydigan, gapda birorta ham sintaktik vazifa bajara olmaydigan so'zlar yordamchi so'zlar deyiladi. Masalan, mustaqil so'zlarning atash ma'nosi bo'ladi, yordamchi so'zlarning atash ma'nosi bo'lmaydi. Mustaqil so'zlarning so'rog'i mavjud, yordamchi so'zlarning so'rog'i mavjud emas. Mustaqil so'zlarning gapdagi sintaktik vazifasi mavjud, yordamchi so'zlarniki mavjud emas. Mustaqil so'zlarning grammatik ma'nosi ham mavjud, yordamchi so'zlarda ham grammatik ma'no mavjud ekan. Mustaqil so'zlarda grammatik vazifa mavjud, yordamchi so'zlarda ham grammatik vazifa mavjud ekan. Olmosh mustaqil so'z turkumlaridan biri sanalsa-da, atash ma'nosiga ega emas. Ot predmetni bildiradi, misol uchun. Sifat predmetning belgisini, son predmetning miqdorini, fe'l harakat holatni, ravish ana shu harakatning belgisini ifodalashga xizmat qiladi. Olmosh esa faqatgina ana shu so'z turkumlariga ishora qiladi. Ana endi sizlar bilan mustaqil so'z turkumlarini boshlaymiz. Ot so'z turkumi. Ot nima? Ot shaxsni, narsani, o'rinjoyni, faoliyatni, jarayonni, mavhum abstrakt tushunchalarni va ba'zida payt ma'nolarini bildirib, kim, nima, qayer so'roqlarga javob bo'luvchi mustaqil so'zlar ot deyiladi. Masalan ko'ramiz. Abituriyent shaxs, savoli kim? Daftar narsa, savoli nima? Universitet, o'rin joy, savoli qayer? O'qituvchilik, faoliyat, savoli nima? Yong'in, jarayon, savoli nima? Aql, mavhum tushuncha, abstrakt tushuncha, mavhumot, savoli nima? Bahor, zamon, payt oti, savoli nima? Shaxs, narsa ma'nolarini, shuningdek, joy nomlarini bildirib, kim, nima, qayer so'roqlarga javob bo'ladigan so'zlar ot deyiladi. Kim so'rog'i shaxs bildiruvchi so'zlarga, nima so'rog'i narsa buyumni bildiruvchi so'zlarga, qayer so'rog'i joy nomini bildiruvchi so'zlarga beriladi. Shunga ko'ra otlar shaxs otlari, narsa buyum otlari va o'rin joy otlariga bo'linadi.
Ot turkumiga xos asosiy belgilar quyidagilar. Ya'ni otning asosiy xususiyatlari nima? Birinchisi, gapning har qanday bo'lagi vazifasida keladi. Ot so'z turkumi ega ham, kesim ham, aniqlovchi ham, to'ldiruvchi ham, hol ham bo'lib kela oladi. Tushunarlimi? Keyingisi, son, egalik, kelishik kabi grammatik kategoriyalarga ega. Nima degani grammatik kategoriya? Sodda qilib tushuntiradigan bo'lsak, biz insonmiz, bizning qismlarimiz bor. Qo'l, oyoq, bosh, ha? Xuddi shunaqa ot so'z turkumining qismlari, tana a'zolari 3ta. Son, egalik, kelishik. Tushundingizmi? Grammatik kategoriya degani bu oddiy qismi. O'ziga xos yasalish tizimiga ega. Mustaqil so'zlarning barchasi bilan bog'lanib birikma hosil qila oladi. Ya'ni ot ot bilan bog'lana oladi, ot sifat bilan, ot son bilan, ot olmosh bilan, ot fe'l bilan, ot ravish bilan bemalol birika oladi. Predmetlik ma'nosini ifodalay oladi. Keyingisi, bir ot ikkinchi bir otga hech qanday grammatik vositalarsiz, ana shu joyi tushunarsiz bo'layotgan bo'lishi mumkin, ya'ni qo'shimchalarsiz. Qo'shimcha bo'lmasligi kerak. Ya'ni bitishi usuli bilan bog'lansa, bu otning sifatlashuvi sanaladi. Chunki bunday otlar sifat kabi predmetning belgisini bildiradi. Sifat kabi qanaqa so'rog'iga javob bo'ladi. Sifat kabi sifatlovchi, aniqlovchi vazifasini bajaradi. Misollarni ko'ramiz. Demak, otning sifatlashuvi nima? Birinchi qoida: Po'lat sandiq. Ya'ni po'lat so'zi ot, sandiq so'zi ot. Ikki ot bir-biriga bog'lanishi kerak va birinchi ot ikkinchi otning belgisini bildirish kerak. Po'lat sandiq, temir kalit, asfalt yo'l, shisha idish, tilla uzuk, yoqut ko'z, zumrad bahor, kumush bilaguzuk, oltin soat, sement ko'prik. E'tibor beramiz, sement ot, ko'prik ham ot. Tosh ko'cha, tosh ot, ko'cha ham ot. Loysuvoq uy, loysuvoq ot, uy ham ot. Billur qandil. Ana endi xuddi shunaqa. Ot fe'lga hech qanday grammatik vositalarsiz qo'shilsa, u ot ravishlashgan bo'ladi. Ya'ni ot fe'lga hech qanday grammatik vositalarsiz, ya'ni bitishi usuli bilan bog'lansa, bu otning ravishlashuvi deyiladi. Chunki bunday otlar ravish kabi harakat holatining belgisini bildiradi. Ravish kabi qay holatda, qay tarzda, qancha kabi so'roqlarga javob bo'ladi va ravish kabi tarz holi yoki daraja miqdor holi vazifasida keladi. Masalan, qon so'zi ot so'z turkumi to'g'ridan to'g'ri fe'lga bog'lanib, uning holatini bildiryapti. Qon yig'iladi. Qay holatda? Deb savol bera olyapmiz. Yoki dahshat tayyorlandi. Dahshat qo'rqinch degan ot so'z turkumi. Qay holatda tayyorlandi? Yoki oy boring. Oy ot so'z turkumi bilamiz. Qay holatda? Takror aytdi. Yoki takror aytdi. Takror ot so'z turkumi. Ettak etak derdi. Qancha? Savat uzdi. Qancha? Boya siz bilan aytdik, otning tana qismlari 3tadan iborat. Son, egalik, kelishik. Shundan son kategoriyasi haqida gaplashamiz. Ikkiga bo'linadi son kategoriyasi o'zbek tilida birlik va ko'plik. Birlik predmetning yakkaligi, yolg'izligi, tanholigi, bitta ekanligi otning birlik shakli sanaladi. Otning birlik grammatik ma'nosini ifodalovchi grammatik shakl mavjud emas, ya'ni o'zbek tilshunosligida birlikni ifodalash uchun maxsus qo'shimchalar yo'q. Ya'ni so'z hech qanday qo'shimchasi kelsa, birlikni ifodalayveradi. Bu tilshunoslikda 0 ko'rsatkich deb ataladi. Masalan, kitob birlikda, bola birlikda, daraxt, odam, maktab birlikda. Ana endi ko'plik haqida gaplashamiz. Ko'plik faqat lar bilan emas, boshqa usullar bilan hosil qilinadi. Ya'ni ko'plik nima o'zi? Predmetlarning birdan ortiq ekanligi otning ko'plik shakli sanaladi. Otlarning ko'plik shakli quyidagicha hosil qilinadi. Birinchisi qo'shimcha bilan. Biz bilgan o'sha lar qo'shimchasi bilan kitob, kitoblar, bola, bolalar, daraxt, daraxtlar, odam, odamlar, maktab, maktablar, hayvon, hayvonot, g'azal, g'azaliyot. Ya'ni bu yerda ham g'azaliyot desa hech kim bittagina g'azalni tushunmaydi. Hayvonot desa hech kim bittagina hayvonni tushunmaydi. Ya'ni bu ham qo'shimcha bilan hosil qilish. Ikkinchisi so'z bilan. Ya'ni 8ta kitob. Shuncha bola desam hech kim bitta bolani tushunmaydi, to'g'rimi? Ko'p daraxt, bir zavod, 48ta maktab, javon kitob, gala chumchuq, uyur tuya. Ana endi biz bilgan leksik morfologik usul, ya'ni biz so'z bilan hosil qilishni ham bildik, qo'shimcha bilan hosil qilishni ham bildik. Ikkovi birlashgan holati. Qayoqqa ketayotir shuncha odamlar, shuncha
Lar. Hali ko'p odamlar bu haqiqatni anglab yetgani yo'q. Ko'p lar. Ko'plik hosil qilishning eng zo'r usuli bu 4-chi usul mantiqiy, logik, semantik usul. Ya'ni bu yerda hech qanday qo'shimcha ishtirok etmaydi. Hech qanday ko'plikni ifodalaydigan so'z ishtirok etmaydi. So'zni o'zi mantiqan ko'plikni ifodalaydi. Bunda ot shaklan birlikda qo'llanilayotgan bo'lsa-da, mazmunan ko'plik ifodalanadi. Otning ko'plik ma'nosini ifodalashda na morfologik, ya'ni qo'shimcha kerak emas. Na leksik so'z kerak emas. Ishtirok etadi. Qultoy boyborining tuyalariga qaraydi, qo'yini boqadi. E'tibor bering, butun boshli cho'pon bittagina qo'yini boqadimi? Albatta, bu yerda mazmunan nima anglashilyapti? Qo'ylari. Yoki bo'lmasam, kichik korxonamiz yaqinda sifatli daftar ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydi. E'tibor bering, butun boshli korxona bitta daftar ishlab chiqaruvchi mo'ljallanadimi? Albatta yo'q. Anvar davra ko'rgan bola. Aslida davralar ko'rgan bola. O'zbek tilida to'da otlari mavjud bo'lib, ular birlik sonni ko'plik ma'nosini ifodalaydi. E'tibor beramiz gapga. Qutluqxon romanida 1916-yil mardikorlikka olishga qarshi kurashgan xalq qo'zg'aloni bilan bog'liq tarix haqiqat ham aks ettirilgan. Bu yerda e'tibor beramiz xalq so'ziga. Ya'ni to'da otlari ham mazmunan ko'plikni ifodalaydi. Masalan, xalq to'plandi desam, bitta odam tushunamizmi? Gala o'tib ketdi oldimizdan desam, bittagina tushunamizmi jonzot? Yo'q, tushundingiz-a? Ana endi son shakllarda kelishi jihatdan otlar ikkiga bo'linadi. Birlik va ko'plik shakliga ega bo'lgan otlar. Ya'ni sanash mumkin bo'lgan aniq narsalarni anglatuvchi otlarning hammasi birlik va ko'plik shakli hamda ma'nosida ishlatiladi. Masalan, tog' tog'lar, qush qushlar, bola bolalar, shahar shaharlar. Faqat birlik shakliga ega bo'lgan otlar. Shunday otlar bor. Ular faqat birlikda. Ularga qo'shilgan lar qo'shimchasi boshqacha uslubiy ma'noni ifodalaydi. Shularni ko'rib chiqamiz. Otlarning faqat birlik shaklda qo'llanilishi asosan donalab sanash mumkin bo'lmagan narsalarni anglatadigan otlarga va umuman ko'plikni bildirmaydigan otlarga xos xususiyatdir. Ularni shartli ravishda quyidagi guruhlarga bo'lamiz. Birinchisi mavhum otlar, ya'ni ko'rish, eshitish, his qilish mumkin bo'lmagan, faqatgina ongimizda, tafakkurimizda mavjud bo'lgan otlar, mavhum otlar. Muhabbat, g'urur, sabr, g'ayrat, zehn. Bunday otlarga qo'shilgan ko'plik qo'shimchasi ma'noni kuchaytirishga, ta'kidlashga xizmat qiladi. Sevinchlarim daryodek toshdi. Ko'ryapsizmi? Bu yerda bitta, ikkita, uchta, to'rtta sevinch emas, bu yerda ma'no kuchaytirish. Oyimdan naq balolarga qolaman. Ma'no kuchaytirish. Keyingisi. Sanalmaydigan, faqat o'lchanadigan, hisoblanadigan narsani anglatadigan otlar. Masalan, tuzi sana bo'lmaydi. Yog, kerosin, benzin, asal, temir, tuproq, neft, un, shakar, havo, gaz, suv. Bunday otlarga qo'shilgan ko'plik qo'shimchasi tur xil nav mo'llik ma'nolarini ifodalashga xizmat qiladi. Qanaqa ular bor? Bu yerdagi lar ko'plikni ifodalamayapti. Bu yerdagi lar turini nazar tutyapti. Unning turi, tushunyapsiz-a? Ishlab chiqarilayotgan yog'larning sifati juda yaxshi. Yog'larning nav va xili turi. Organizmning yakka juft a'zolari shunday juft narsalarni bildiruvchi otlar. Masalan, til hamma biladi bittaligini. Yurak hamma biladi bittaligini. Bosh, jigar, ko'z, qosh, lab, oyoq, oyoq ikkitadan ortiq bo'lmaydi. Xo'p, etik, kalishka. Bunday otlarga qo'shilgan ko'plik qo'shimchasi ham ma'noni kuchaytirishga yoki bo'linadigan butunlikni ifodalaydi. Boshlarim olib ketdi desiz. Hamma biladi bitta boshingiz borligini. Bu yerda qaysi ma'no ifodalayapti? Ma'no kuchaytirish. Bu ko'zlar. Nimani ko'zlar? Mana yerda ham hamma biladi ikkita ko'zingiz borligini, ma'no kuchaytirish. Uning lablari pirpirab, oyoqlari dir-dir qaldirar edi. Keyingisi, asli o'zi bittadan ortiq bo'lmagan narsalarni anglatuvchi otlar. Masalan, quyosh bitta, oy bitta, yer bitta. To'g'rimi? She'rlarda, she'riy misralarda quyoshlar, oylar tarzida ishlatish ham ma'no kuchaytirish hisoblanadi. Bunday otlarga qo'shilgan ko'plik qo'shimchasi kuchaytirish, ta'kid, mubolag'a ma'nolarini ifodalaydi. Masalan, she'r berilgan. Quyoshlarga yetdi faryodim, fig'onimdan tutildi oylar. Quyosh, quyoshlar. Atoqli otlar. Rano misol uchun. Atoqli ot faqat odam ismi emas. Masalan, joy nomi Koreya, Boychibor hayvon nomi, Andijon hudud nomi. Bunday otlarga qo'shilgan ko'plik qo'shimchasi umumlashtirish, jamlash, birgalik, o'zaro yaqinlik ma'nolarini ifodalaydi. Misol: Zuhralarnikiga bordim, ko'pdan beri bormagan edim.
zuhralarnikiga desam, u yerda 12 ta zuhra turadimi? Yo'q albatta. U yerdagi zuhralar degan so'zim butun boshli oilani nima qilyapti? Jamlab ko'rsatyapti. Musobaqada olimlar g'olib chiqishdi. Faqat olim ismli bolalar yo'q u yerda. Olimning jamoasi nazarda tutilyapti. Diqqat, tumanimizdagi barcha Zulfiyalar yig'ildi. Bizning sinfimizda Ahmadlar ko'p. Salimov Ahmad, Sattorov Ahmad, Qoshimov Ahmad. Endi diqqat qilamiz. Bu yerda sof ko'plik. Tushunyapsiz-a? Bu yerdagi lar ismlardan keyin, atoqlatlardan keyin kelgan lar bu yerda jamlashni ifodalamayapti. Bu yerda sof ko'plikni ifodalayapti. Xo'p, demak, lar qo'shimchasi grammatik ko'plikdan tashqari bir qancha uslubiy ma'nolarni ifodalar ekan. Lar qo'shimchasi ma'nolari. Ketdi. Birinchisi hurmatlash. Oyimlar meni bolaligimda tog'ga olib borganlari esimda. Oyimlar. Ona bitta, to'g'rimi? Oyimlar bu yerda hurmat ma'nosi. Diqqat qilamiz. Hurmat ma'nosida kelsa, lar egalikdan keyin o'rinlashadi. Birinchi va ikkinchi shaxsda. O'xshatish ma'nosida zamonamiz Farhodlari har ishga qodir, Laylolari go'zallikda bir-bir tan hodir. Farhodga va Layloga o'xshatilyapti. Farhod va Shirindagi Farhodga, Laylo va Majnundagi Laylaga o'xshatilyapti. Tusmol. Odatda lar qo'shimchasi payt bildiruvchi so'zlarga yoki raqamlarga qo'shilib kelganda, payt bildiruvchi otlarga qo'shilib kelganda chamani ifodalaydi. Masalan, aniq ayta olmayman, yoshi 60 larda edi. Tushunyapsiz-a? Yoki yakshanbalardan ishni boshlaymiz. Paytmi? O'zaro yaqinlik. Kecha Ahmadlarnikiga bordim. Bu yerda o'sha Ahmadlarning oilasi bilan o'zaro yaqinlik ifodalanyapti. Keyingisi ma'no kuchaytirish, boya ko'rdik buni. Yoki mubolag'a degan bo'ladi, boshlarim olib ketdi. O'zi bitta otga qo'shilsa. Yoki sizga qarab zavqlarim toshib ketdi, Mahmudga qo'shilyapti. Kinoya pichin kesati istizo. Tog'alari polkovnik emishlar, kesatyapti. O'rta baho oldilar shekilli. Keyingisi narsalarning turi xili nava, qachonki sanalmaydigan narsaga qo'shsak yoki turi so'zini ongimizda, miyamizda ayta olsak. Masalan, hozirgi kitobxonlarni qanday kitoblar qiziqtiradi? Aytib ko'ramiz. Kitoblarning qaysi turi qiziqtiradi? Turi xil nav. Do'konda nonlar va ichimliklar sotilmoqda. Do'konda nonning bir necha turi va ichimlikning bir necha turi sotilyapti. Keyingisi jamlash, umlashtirish. O'rtangan shirinlarning fojialari. Yor vaslini biyobonlardan izlagan majnunlarning sarguzashtlari xayolidan jamlandi. Ya'ni shirin va majnunlar jamlab ko'rsatilyapti. Bo'linuvchan juftlik. Uning ko'zlari ko'zladiganini hamma biladi. Chap bilan o'ng ko'z bir nuqtaga qadalgan. Lablar yuqoriga va pastga bir-biriga juftlashib nimadir demoqni mo'ljallar edi. Xo'p, lar qo'shimchasini maktab darsligida berilgan xuddi shu ma'nolarni yana qaytib ko'rib chiqamiz mustahkamlash uchun. La ko'plikni anglatishni bilamiz. Olma bitta olma, olmalar bir necha olma. Bu lar qo'shimchasining birlamchi vazifasi bo'lib, uning quyidagi boshqa vazifalari ham bor. Birinchisi, hurmat. Qarindoshlik munosabatini bildiruvchi so'zlarga qo'shilib, hurmat ma'nosini ifodalaydi. Akalarim, bir nechta aka, akamlar, hurmat. Ma'no kuchaytirish faqat birlik sonda qo'llaniladigan so'zlarga qo'shilib, ma'noni kuchaytirishga xizmat qiladi. Boshim og'rib ketdi, bitta bosh, boshlarim og'rib ketdi, bu yerda bitta bosh, lekin bosh og'rig'ining kuchli ekanligi ifodalanyapti. Keyingisi kesatish. O'zi kelmoshga qo'shilgan kesatish mazaq qilish ma'nolarini yuklaydi. O'zi kelibdi, oddiy ma'no, o'zlari kelibdilarda. Bu yerda kesatish ma'nosi. Birgalik. Atoqli otlarga qo'shilib, birgalikda ekanlikni anglatadi. Sobir bilan Sobir ismli bolalar bilan. Sobirlar bilan. Bu yerda Sobir ismli bir nechta bola emas, Sobir va uning sheriklari bilan. Taxmin bildiradi. Payt va masofani bildiruvchi so'zlarga qo'shilib, taxminni anglatadi. Soat 5 ta, aniq 5. Soat 5 larda taxmin, roparosa 5 emas, undan sal oldin yoki sal keyin. Umlashtirish jamlash atoqli otlarga qo'shilib, unga o'xshash kishilar ma'nosida qo'llaniladi. Masalan, Shirinning fojiasi deganda Farhod va Shirin asaridagi Shirin obrazi, Shirinlarning fojiasi deganda Shirin obrazi va unga o'xshash boshqa ko'plab obrazlar yoki shunga o'xshash odamlar nazarda tutilyapti. Mahsulot nomiga qo'shilganlar har xil turdagi narsalarni jamlab ifodalaydi. Suv sotilmoqda, aynan bir turdagi suv, suvlar sotilmoqda, turli xil suvlar, masalan, gazli, gazsiz, shirin, rangli. Shuning bilan ot mavzusi va morfologiyaga doir dastlabki darsimiz yakuniga yetdi. Bizni kuzatishda davom eting. Keyingi darslarda ot so'z turkumi, son so'z turkumi, sifat so'z turkumi, fe'l so'z turkumi kabi so'z turkumlarini mustahkam o'rgangan holatda darslarimizni davom ettiramiz.